Hozirgi mavzuning mavzusi qon tomirlarini kengaytiruvchi dori vositalari to'g'risida bo'ladi. Qon tomirini kengaytiruvchi dorilar. Ushbu mavzu bo'yicha biz quyidagi masalalarni ko'rib chiqamiz. Oldin mana shu qon tomirlarini boshqarilishi yoki qon tomirlarini fiziologiyasi to'g'risida gap bo'ladi. Keyinchalik shu qon tomiriga bog'liq bo'lgan kasalliklar to'g'risida qisman ma'lumot beriladi. Undan keyin esa ushbu guruhga kiruvchi dori vositalarining klassifikatsiyasi tasnifi to'g'risida gapirib o'tiriladi. Ham shu klassifikatsiya bo'yicha, shu tasnif bo'yicha etiladigan guruhlarga izoh beriladi. Ularning farmakologik ta'siri, ta'sir mexanizmi, ishlatilishi, nojo'ya ta'siri va boshqa masalalar. Qon tomirini kengaytiruvchi ta'sirga ega bo'lgan dori vositalari bular tibbiyot amaliyotida juda keng miqyosda qo'llanadigan preparatlar hisoblanadi. Ularning soni 100 tadan ortiq bo'lsa kerak taxminan. Ular har xil ishlatilishi bo'yicha, ta'siri bo'yicha. Lekin ularga bitta narsa xos. Bular o'sha qon tomirlarga ta'sir ko'rsatadi-da, qon tomirlarni kengaytiradi. Mana shu ta'sirni yaxshi tushunish uchun ham shu dori vositalarini to'g'ri tavsiya etilishi uchun shu qon tomirini devoridagi bo'lgan fiziologik holatlar to'g'risida gaplashib o'tirishim kerak. Yoki mana shu qon tomirlarini tonusi, ularni qisqarishi, kengayishi nimaga bog'liq? Qaysi tizimlar shu qon tomirini tonusini regulyatsiya qilib turadi, boshqarib turadi. Shu to'g'risida gapirib o'tirish to'g'ri keladi. Sizlar shu fiziologik kurslardan ma'lum bo'lishi kerak. Qon tomirlarining asosiy faoliyati bu ularning tarkibidagi bo'lgan qonni yurg'izib berish. Yoki yurakdan chiqayotgan qonni hujayralarga yetkazib berish. Asosiy faoliyati shu, asosiy vazifasi umuman olganda shu. Mana shu qon tomirlarida qonni yurishi, qon aylanishi asosan yurak faoliyatiga bog'liq. Bu to'g'risida gap bo'lgan edi. Chunki yurakning sistolasi kuchli ravishda ma'lum bir bosim bilan, misol uchun aortaga uzatiladi qon. Mana shu aortaga chiqqan qon ma'lum bir bosim natijasida bosim bilan chiqadi. Shu bosim shu qonni butun katta qon aylanishi bo'yicha aylanishini ta'minlaydi asosan. Kishi qon aylanish doirasida esa o'ng qorincha miyokardni qisqarish kuchiga bog'liq, bosimga bog'liq. Aytmoqchimanki, shu organizmda qon aylanishi mana shu asosan yurak faoliyatiga bog'liq degandik. Shundan bir qatorda mana shu qon tomirlarida qonni aylanishi, yurishi yurakdan tashqari yana shu qon tomirini tonusiga bog'liq. Yoki shu qon tomirlarini devorini holatiga bog'liq degandik. Bu nima degan so'z? Bu degan so'z, agar shu qon tomirlar kengaygan bo'lsa, misol uchun qon aylanishi sekinlashishi mumkin. Ayniqsa toraysa tezroq bo'lishi mumkin. Mana shu qon tomirlarini tonusi hisoblanadi.
Xo'p, endi savol tug'iladi. Mana shu qon tomirlarining tonusi, tarangligi, devorning tarangligi nimaga bog'liq? Agar shu qon tomirlarda qonni aylanishi shu qon tomir tonusiga bog'liq bo'lsa, shu tonusi nimaga bog'liq bo'ladi? Osha qon tomirlardan qonni yurishi men boya aytdim, qonni yurakning ishiga bog'liq dedim. Yoki osha qon bosimiga bog'liq. Yurakning faoliyatini ishlashda hosil bo'layotgan bosimga bog'liq deganlar. Sistolik bosim deydi buni. To'g'risi mana keyinroq gapiraman. Demak, shu bosimlar, demak, osha qon tomirining devorining tarangligiga ham bog'liq ekan. Xo'p, shu qon tomir tarangligi nimaga bog'liq endi? Andada bir arteriyani olaylik mana. Mana bu arteriyani bo'shlig'i, mana bu arteriyani devori. Devorda bir necha qavat bor. Yupqa parda bor, undan keyin sildiq muskulda bor. Devorida. Butun qon tomiri bo'ylab ketadi bu. Keyin ichki qavati bor, intima deydi. Undan keyin shu qon tomirini boshlaydi. Mana shu yerdan qon aylanib yuradi. Mana shu qon tomirini katta kichikligi yoki spazm bo'lishi, qon tomirini qisqarishi, torayishi, ham kengayishi, uni tarangligi, tonusi mana shu sildiq muskulga bog'liq. Agar sildiq muskul bo'shashgan bo'lsa, qon tomirlar kengayadi. Qon bosim tabiiy tushadi. Aksincha, mana shu sildiq muskulda qisqarsa, mana shu qon tomir torayadi, qon bosim ko'tariladi. Bu fizikaning qonuni. Xo'p, endi mana shu sildiq muskulga bog'liq ekan qon tomirlarining holati, tarangligi, tonusi. Ha, shu sildiq muskullarining shu qisqarishi, bo'shashishi nimaga bog'liq? O'zidan o'zi bo'lmaydi-ku bu. Mana shu sildiq muskullarining holati asosan vegetativ nervlarga bog'liq. To'g'risi men gapirgandim. Ikkita vegetativ nerv bor degandik. Parasimpatik nervlar ta'min qiladi, ham simpatik nervlar degandik. Esingizda bo'lsa kerak. Demak, bu ikkala nerv ham markazdan qochuvchi nerv hisoblanadi yoki markazdan kelayotgan impulslar shu nervlardan o'tib, mana shu sildiq muskullarga keladi deyilgan edi. Bularning ichidan simpatik nervni ta'sirati mana shu sildiq muskulda ko'proq yoki qon tomirini devoridagi sildiq muskulda ko'proq mana shu simpatik nervga bo'ysunadi. Agar shu simpatik nervdan shu markazdan kelayotgan qon tomir harakat markazidan kelayotgan impulsni ko'paysa, mana shu sildiq muskullar qisqaradi, ham qon bosim ko'tariladi. Xo'p, parasimpatikdan kelsa-chi, buni aksi. Sildiq muskullar bo'shashadi, qon bosim tushadi. Lekin ta'sirot kuchliroq ko'proq bo'lgani uchun, simpatik nervda ta'sirot ko'proq bo'lgani uchun shu simpatik nerv natijasida regulyatsiya bo'lishi, boshqarilishi mana shu simpatik nerv orqali asosan bajariladi. Masalan, simpatik nervdan kelayotgan impulslar to'xtatilsa, dori preparatlari bilan simpatatiklik deytikda ta'sirida, adrenal blokatorlar ta'sirida impuls kelmagani uchun mana shu muskullar tonusini yo'qotadi, qon tomiri kengayadi, qon bosimi tushadi. Mana bu demak vegetativ nervlarni, asosan simpatik nervni bo'lgan boshqaruvchi funksiyasi shu qon tomirlar uchun. Demak, qon tomirlarni tonusi, ularni katta kichikligi, qisqarishi ham nimasi, torayishi ham bo'shashishi mana shu asosan simpatik nervga ko'proq bog'liq.
Bundan tashqari mana bu yerda rasmni rasmga keltirilgan yana. Abi qon tomiri bo'lsa mana bu vegetativ nervlar, asosan simpatik nerv. Simpatik nerv ta'sir etgan dorilar berilgan. Parasimpatik nerv ta'sir etgan dorilar bunaqa ta'sir ko'rsatsa uncha bilinmaydi. Lekin asosiy preparatlar mana simpatik nervga qaratilgan shuning uchun ham. Mana shu qon tomirlarini yana devorini tarangligi to'g'risi vegetativ nervdan tashqari yana boshqa gormonal sistemalarga ham bog'liq. Ulardan bittasi gipofiz bezini orqa qismidan bo'lakdan chiqadigan gormonga vazopressin degan gormon chiqadi. Vazopressin. Bu gormon o'zi nomi bo'yicha aytib turibdi, vaza degan bu qon tomir press qisqartiruvchi. Bu gormon ham qon tomirlarini tonusini oshiradigan gormon hisoblanadi. Vazopressin. Xo'p. Bundan tashqari mana shu qon tomirlarining devorini tonusini saqlaydigan, ularni tonusini ushlab turadigan yana bitta sistem bor. Bu angiotensin sistemasi. Bu angiotensin sistemasi asosan tashkil topadi. Buyrakni hujayralari bor. Ayrim hujayralaridan renin degan fermin ishlab chiqariladi. Renin. Bu renin ta'sirida qondagi bo'lgan alfa globulindan angiotensin moddasi hosil bo'ladi. Angiotensin 1. Angiotensin 1. Mash angiotensin nomini o'zi ko'rsatib turibdi. Angiya degan qon tomir, tenzin tonusini oshiruvchi degan so'z. Lekin angiotensin 1 qon tomir tonusiga ta'sir qilmaydi. Mash angiotensin 1 qon tomirda ishlab chiqaradigan mana shu angiotensinni aktivlaydigan ferment bor. Bu ferment modda angiotensinni angiotensin 2 ga o'tkazishi kerak. Angiotensin shu modda ta'sirida angiotensin 2 ga o'tsa, angiotensin qon tomirlarga ta'sir ko'rsatib, uni qisqartiradi. Tonusini oshiradi. Bu degan so'z mashhur qon tomirini tonusini ta'minlashda qatnashadi. Qon tomirlarini qisqartiradi degan so'z. Mana bu yana bitta tizim. Undan tashqari mashhur qon tomirini tonuslari periferik qon tomirlarining tonusi o'sha qonni hajmiga ham bog'liq. Qonni hajmi kamaysa, demak, qon tomirini devorni qarshiligi kamayadi degan so'z qonga. Bu degan so'z qon bosimi tushadi degan so'z. Demak, mana shu nimalarga bog'liq umuman olganda. Yana boshqa moddalar ham qatnashadi, lekin asosiylari mana shu. Bu vegetativ innervatsiya, gormonal innervatsiya ham renin angiotensin tizimida. Asosiylari shu. Mana shunda qatnashishida periferik qon tomirlar, demak, bir modda ushlab turiladi. Ham shunga asosan shu qon tomirlarda qonda aylanadi. Yurak faoliyatini hisobiga, yurakni sistolik qisqarish hisobiga ham mana shu yurak kechirasizlar, periferik qon tomirlarining tonusini hisobiga nimada qon tomirda qon ma'lum bir bosimda aylanadi. Yoki shu bosim bo'lgani uchun qon aylanishi bir marta ketadi. Shu bosim hisobiga yurakdan chiqayotgan qon o'sha hamma hujayralarga, to'qimani hamma organlarni hujayralariga yetib boradi. Sizlar bilasizlar yaxshi fiziologiya kursidan, mana shu bosim, sistolik bosim o'rta yoshdagi odamda o'rtacha 120 mm simob ustuniga teng. Bo'lishi mumkin plus minus 5 yoki 10 bo'lishi mumkin.
bu bizim katta nimamaz. Bu sistolik yoki maksimal da bosim deyiladi. Sistoladagi bo'layotgan bosim. Yurakni qisqarish hisobiga bo'layotgan bosim. Bor minimal bosim yoki diastolik bosim deydim uni. Diastolada bo'layotgan diastola paytidagi qon tomirdagi bo'lgan bosim. Bu taxminan 70 smapni millimetr smapni ustuniga teng. Bu yerda ham bo'lishi mumkin plus minus 5 yoki 10. Mana shu. Bu norma hisoblanadi. Lekin ayrim holatlarda ham ayrim kasalliklarda mana shu bosim o'zgaradi. Ko'pincha mana shu bosimda ko'tarilishi bilan ketadigan har xil kasalliklar bor. Har xil holatlar bor. Mana shu bosim ko'tarilishi vaqtinchalik bo'lishi mumkin. Kasallik tufayli emas, vaqtinchalik bo'lishi mumkin. Misol uchun odam mehnat qilsa, jismoniy qandaydir ish bajarsa yoki chopsa, unda ham ko'tarilishi mumkin. Shunga o'xshagan bu fiziologik holat. Lekin bular vaqtincha. Yoki bir narsadan qattiq cho'chisa, stress holatlari bo'lsa, mana shu gipertoniya qon bosimi ko'tarilsa, keyin o'zidan tushadi pastga. Bu kasallik emas. Buni gipertoniya holati deydi. Lekin kasallik bor. Buni gipertoniya kasalligi deydi. Mana shu kasallik ancha keng tarqalgan kasallik hisoblanadi. Buni bu kasallikning gipertoniya kasalligini asosiy sabablari juda ko'p. Birinchi o'rinda turadi asab sistemasining buzilishi. Hamma har xil emotsional holatlar, har xil tushkunlik tushishi, boshqa-boshqalar salbiy emotsional reaksiyalar keltirib chiqaradi mana. Bundan tashqari shu gipertoniya kasalligi kelib chiqadi, mana shu qon tomirida bo'layotgan o'zgarishlar. Men boya aytdim to'g'risida, oldingi ma'ruzada aterosklerotik o'zgarishlar qon tomirining devorini torayishi boshlig'ini. Buni hisobiga bo'lishi mumkin. Yana boshqa sabablar bor. Lekin mana shu kasallik ko'p tarqalgani uchun hozirgi paytda bu yoshlarda ham bo'lishi mumkin, o'rta yoshda ham ko'proq bo'lishi mumkin. Shuning uchun hozirgi paytda mana shu bizning respublikamizda kasallikni oldini olish tadbirlari keng miqdorda ko'rilyapti. Bu kasallikni o'zi juda uncha xavfli emas umuman olganda. Ayrim bemorlar borki, umuman qon bosimi ko'tarilganligini shu kasallik borligini ham bilmaydi. Chunki butun organizm hammasi normal ishlayveradi. Organizm shunga moslanadi o'sha bosimga. Lekin bu kasallikni asoratlari ancha xavfli hisoblanadi. Mana shu qon tomirdagi bosim ko'tarilgani uchun yoki mana shu periferik qon tomirlar qisqargani uchun spazm torayganligi uchun men boya aytdim hali asa koronar qon tomirlar shu narsa bo'lsa, demak miokardni ta'minlanti buziladi, hal etilgan mikroinfarktda stenokardiya bo'lishi mumkin, o'shagan holatda bo'lishi mumkin. Bundan tashqari o'sha qon tomirlar, koronar qon tomirlar shu bosim ko'tarilgan sababli yorilib ketishi mumkin. Agar asosan o'sha qon tomirlar devori mort bo'lib qolgan bo'lsa, bu ham mikroinfarkt deydi buni. Agar shu hodisalar miya qon tomirlarida bo'ladigan bo'lsa, masalan gipertoniya kasalligida spazm bo'lsa miya qon tomirlari, demak shu qon tomirlarga tegishli bo'lgan bosh miyadagi markazlar qon olmaydi, kam qon oladi, kislorod kam oladi. Shuning sababli o'sha markazdan faoliyati buziladi. Agar shu markaz misol uchun harakat markaziga to'g'ri kelsa, demak harakat kamayadi, sezish kamayadi. Agar o'sha markaz misol uchun gapirish markaziga to'g'ri kelsa, shu gapirish markazining ta'minotidan quvatgan qon tomir spazm bo'lsa, demak gapirish ham buziladi. Buni miya qon tomirlarining ishemik kasalligi deydi. Bu bir. Ikkinchisi, lekin bu uncha xavfli emas, chunki bu asosan tezda dori moddalarini tiklashi mumkin. Lekin ikkinchi holati bor. O'sha miya qon tomirlari qon bosim ko'tarilgan sababli qatta ko'tarilib ketsa, baland ko'tarilib ketsa, haddan tashqari o'sha qon tomirlar yorilib ketadi. Miyaga qon quyiladi.
Yemek ki insult deydi bunu. Bu ancak xoplik hesaplanadı. Bunun neticesi de oca miye kan, miye deyip bu kan nimala, miye koyulgan kan, miye tokunmasını izadı. Tamamatı bizeladı, yarım paralişle, paralişle başlanadı. Bunların dava kılışı, uşak kıyın. Bir umur bu adamla invalid bu kalışı mümkün, nakran bu kalışı mümkün. Ayrı vaxtla da oca miye kan koyuluş neticesi de hiç kurtulmadan haletle, ağır haletle böyledi. Mən şu əsadətlərlə ancaq xoplik hesablanır. Şunun üçün, hazır ki, bəyitdə mən şu kəsərlikini aldığını alış, həm şu bemarlarını davalaşıqa yüzə qatda əhəmiyyət verilədi. Ədavalaş bu bemarları əsasən, şu qan tamırlarını kengeytir üçün darıda verişmədən əməli aşırılədi. Davası fəqət mən şu əsasən qan tamırlarını kengeytir üçün qopiyin ki, qan tamirlarini kengaytirgan dorilar. Shundan bir qatorda boshqa dorilar ham ishlatiladi. Lekin asosiysi hisoblanadi, hisoblanadi va qon tomirlarini kengaytiradigan ta'siriga ega bo'lgan preparatlar shu kasallikni shu bemorni davosi, davosi shu preparatlar olib boriladi. Qon tomirini kengaytirgan dorilar, dori vositalari bu to'g'risida boya aytdim bir necha bor. Bularga ko'pchilik ta'sir qiladi. O'zining ta'siri bo'yicha. Lekin bular o'zining ta'sir kuchi bo'yicha, ta'sir doirasi bo'yicha, ta'sir mexanizmi bo'yicha, ularning olinishi bo'yicha, berilishi bo'yicha bular har xil turlicha. Lekin bularning hammasiga xos bo'lgan bitta farmakologik xususiyat. Bu qon tomirlarni kengaytiradi. Şu sebepten kan basım düşerdi. Düşüşü mümkün. Yok ki. Çünkü hesabı olgan kalda, ben şu mavcud bugün kan tamırlarını kengaytiradigan dorilar, bunlar her türlü işi bugün için tasnif kılınadı. İki grupka bölünedi katta grupka. Birincisi, köpçülük kan tamırlarını kengaytirip, kan basımı düşürüdigan dorilar. Ko'pchilik qon tomirlarini kengaytiradi, shuning uchun qon bosimi tushadi. Buni ko'pincha gipertenziv dori vositalari deydi. Ikkinchi guruhini biz oldingi ma'ruzada aytdim. Bular ham qon tomirini kengaytiradi, yoki lekin ayrim organlarning qon tomirini kengaytiradi. Shuning uchun qon bosimi tushirmaydi bular terapevtik dozada. Bularga asosan misol qilib, karadar qon tomirlarini kengaytiradigan yoki antianglar preparatlari. Biz İslam'dan oldingi ma'ruzada gaplashdik. Endi so'z mana shu gipertenziv dorilar to'g'risida. Bu so'zni o'zini ma'nosi ko'rsatib turibdi. Gipo degan so'z pasaytiradigan, tenziv degan so'z tonusini yoki qon tomirini tonusini pasaytirib qon bosimini tushiradi degan so'z. Demek qon bosimini tushiradigan dorilar degan so'z gipertenziv dorilar. Ko'pincha bu dorilarni boshqacha so'z bilan ham aytishadi. Anti gipertensiv dorilar ham dedi. Anti degan so'z qarshi gipertenziya bosim ko'tarilgan bosimni gipertenziya dedi. Deyib gipertenziyaga qarshi dorilar dedi yoki qon bosimini tushiradigan dorilar baribir. Endi mana shunaqa ta'siriga ega bo'lgan, ko'pchilik qon tomirlarini kengaytirib, qon bosimini tushiradigan dorilar yoki gipertenziya dorilari ham o'zining ta'siri bo'yicha, ta'sir doirasi bo'yicha, ta'sir mexanizmi ishlatilishi, berilishi bo'yicha, olinishi bo'yicha, boshqa nimalari bo'yicha har xil turlicha. Har xil sinflarga qaraydi, kiradi bular. Kimyoviy guruhlarga kiradi. Har xil farmakologik guruhlarga kiradi. Lekin bular ham birlashtiradigan bitta farmakologik xususiyat hammasida bor. Bular qon bosimini tushiradi. Lekin qaysi yo'l bilan tushiradi? Qanaqa tushiradi? Qaysi vaqtda beriladi? Qachon beriladi? Bu tomonlari buni har xil. Shuning uchun bular ham shu aytilgan gipertenziv dorilar ham shuni hisobga olgan holda tashdim qilinadi. Bular ikki guruhga asosan mana bu yerda berilgan ikkita guruh. Lekin bular asosan to'rtta guruhga bo'linadi.
Asosiysi ikkita, lekin umuman olganda to'rtta guruhga bo'linadi bular. Birinchisi neurotrop gepatenziv dorilar, menga yozib qo'yibdi. Neurotrop. İkinci guruh. Miyotrop ta'siriga ega bo'lgan gepatenziv dorilar, miyotrop. Men izohni keyin beraman, keyinroq. Uchinchi gepatenziv ta'siriga ega bo'lgan peshob haydovchilar, diuretiklar. Diuretiklar. Ham to'rtinchi guruh renin angiotensin sistemasiga ta'sir etuvchi, tizimiga ta'sir etuvchilar. Renin angiotensin. Bularni ko'pincha anti-angiotensin preparatlar ham deydi. Mana shu to'rtta guruh. Sizlarga mana shu to'rtta guruhni biz hozir ko'rib chiqamiz. Har birtasiga izoh beriladi. Birinchisi neurotrop ta'siriga ega bo'lgan gepatenziv dorilar. Nima degan so'z bu? Neurotrop. Bular bu guruhga shunday preparatlar kiradiki, bular haligi aytilgan qon tomirlarini nerv sistemasi orqali, nerv tizimi orqali boshqariladigan nervlarga ta'sir qiladi bular yoki nervlarga ta'sir ko'rsatadi. Yoki qon tomirlarini tonusini boshqaradigan nerv sistemasiga ta'sir ko'rsatadi. Nerv sistemasi orqali bular ta'sir qilib, o'sha qon tomirlarini kengaytiradi, ham qon bosimini tushiradi. Bularni neurotrop gepatenziv dorilar deydi. Shuning uchun nomi ham neurotrop. Bu guruhga kiruvchi preparatlarni biz sizlarni oldin ko'rib chiqqanmiz. Bu to'g'risida ma'ruzalar bo'ldi. Lekin shunga qaramasdan bular to'g'risida men gapirishim kerak. Chunki bu yerda shu dorilarga, shu preparatlarga xos bo'lgan xususiyatlar gapiriladi. Shu nerv tizimiga ta'sir etib, qon tomir tonusini, tananligini boshqaradigan tizimga ta'sir etuvchi dorilar o'zini ta'sir etayotgan joyiga qarab turib, ikki guruhga bo'linadi yana. Markaziy nerv sistemasiga ta'sir etadigan gepatenziv neurotrop dorilar A. Ham ikkinchisi periferik nerv sistemaga ta'sir etuvchi neurotrop gepatenziv dori vositalari. Markaziy nerv sistemasiga ta'sir etuvchilar qanaqa bular? Bular shunday preparatlarki markaziy nerv sistemasiga ta'sir etib, miya po'stloqiga, miya po'stloq ostidagi qismiga, shundan bir qatorda ko'tariluvchi sistemaga, shundan bir qatorda qon tomir harakati markaziga, mana gipotalamus ham qon tomir harakati markaziga ta'sir etuvchi dorilarda shu markaziy neurotrop ta'siriga ega bo'lgan dorilar deyiladi. Bular qanaqa dorilar? Bular to'g'risida ma'lumot berilgan oldingi ma'ruzalarda. Birinchisi mana tinchlantiruvchi sedativ tranquilizatorli ta'sirli preparatlar. Esingizda bo'lsa, sedativ ta'siriga ega bo'lgan dorilar to'g'risida biz gaplashgan edik. Misol uchun tinchlantiruvchi dorilar. Uxlatuvchi dorilarni kichik dozasi tinchlantiradi. Bu degan so'z. O'sha markaziy nerv sistemasida emotsional o'zgarishlar boshlanishida hosil bo'layotgan patologik impulslarni mana shu tinchlantiruvchi dorilar yo'qotadi. Haligi emotsional holatlarni, asab buzilgan holatlarni bular yo'qotadi, tinchlantiradi. Bu degan so'z o'sha yerdan chiqayotgan patologik impulslarning chiqishini kamaytirib, demak, ularni mana bu qon tomir harakati markazida qo'zg'atishga sababchi bo'layotgan impulslarni bular yo'qotadi. Bu degan so'z gipertoniya holatini kelib chiqayotgan sababiga ta'sir ko'rsatadi bular. Emotsional holatga bular normallashtiradi bular.
Şunların katarında ben şu nere leptik tasar gibi bakan nere leptik o ki katta tranquilizatörle diyelerde aldın işte preparat doğrusu demek yapar yanında. Bu asasen rezerv bir halk yolda uyutu. Bu o zaman farmakalik tasarı bu işe nere leptikle ekledi. Tinçlendirici preparatla ekledi, tranquilizatörle ekledi, katta tranquilizatörle. Ya ki o şey hipertaniye kasalın ki çıkarken sebebini böyle yok eder degen söz. Dinçlendir eder degen söz. Şunda bir katı vardır, rezerpin yine başka tasarı geliyor, periferik tasarı geliyor. Simpatalitik bu, ya ki simpatik nerftan impulsini kan tamir devarda sildi muskulu götürüşünü toktat eder. Şu iki de tasarı geliyor bu, hem merkezge hem periferik sistemesi geliyor. Şunun için hem rezerpin, o zaman hipertensif tasarı boyunca en samarali doğru hesaplanan. Birinci oranında duradı bu, hazır geçe. Çünkü bu keserlikini ham sebebini yok atı yaptı. Şundan bir katar da impuls, patologik impulslarını simpatik nöten kevat gelişini bile doktor kemeye duradı. Bu degen söz, kan tamırla dege bugün devar dedi ki bugün sildi muskulda impulsunu amiyeti simpatik nerden bu degen söz kod. O şey muskulda boşaşadı, kod tamında kengeyedi. Şu rezerpinle tasarı iki tamarlama bugün için hem bu preparat asası hesaplanadı. Lakin o zaman yarışa naciye tasarları hem var. Simpatalitik bugün için oşa kan basımını kısmen aldın kotaradı. Bu oşa mediatörlerin haydab çıkarken gengi noradrenalin bugün efekti. Deki gen kan basım çekin asıl çişe başlaydı. İkinci kan basımı çüre degen tasarı ya ki kan tamırlarının kengiyatı tasarı gide çekin başlanadı. Tahminen bir 4 saat, 5 saatten ki gel, içilgen basit tableti kalıyordu, lakin sekin hasta başlandı. Bu ikinci kemçilik. Üçüncüsü, mahalli tasar geyge. Şıldık kabahtı, madde şıldık kabahtlarını kıtılıydı, tasarlıydı. Çünkü için yaralı hastalık oluşu mümkün. Eroziyeli halatlar, gastrit halatlarının verişi mümkün. Bundan taşkara rezerpin aynı payıda alergiye halatlarına veriş mümkün. Çünkü karamasına rezerpin yana kaytarıp etemen asasi preparatların biri hesaplanır. Bana şu tasarı, hipertensif tasarı başlanmasından aldığın kan basımı kısmen kotarılışı hesapka alınır. Şu sebep tarım. Preparat kan basım haddan taşkarı kotarılırken bosa 200 atrapıda 200'den balan bosa ya ki hipertani keserli üçüncü baskısı da verilmedi preparat. Eğer verilirken bosa kan basım kısmen kotarılırken için harkıl asaratla buluşmuyor. Bundan taşkarı başka hipertani krizde verilmesi sebepten bittiyse bunun tasarı sekin olacak. Röyekle çıkar. Şunun için hipertanik halatlar üçüncü başkışı da tez tasarruf kılığını belirleş gerek. Çünkü bu yerde rezerpin ne veriş, bunun onu yok. Şimdi sapkı ağan halde rezerpin esasen belirledi. Hipertanik eserliğinin birinci başkışı da hem ikinci başkışı da. Kan basın kadar tas kurtarılmadan payette tavsiye edilmiş. 160, 180 şimdi kopra verilirdi. Bana şunu düşünüyorum, rezerpin, Ali Yaman Gap'ın taslığı, asasi preparat devletkenim. Başka her kıl farmakologik tasarıya ege, tasarıya göre her kıl bugün hipertensif preparatını koşup verirlerdi. Mesela bir de misal varlık, brinerden degen doğru var, fresipin degen doğru var.
Bunun tərkibiyə kirədi. Lezerpin birinci orunda turadı. Keyin simpatalitik təsirə ega degan dori var, ligidir, kristin degan dori. Nəkigən uxlatuvchi, ya keçirəsələ. Sidi xədəvçi dori, klapamid təsiri tərkibində var. Yəni depressin alın. Lezerpin var, dibazol var, uxlatuvchi dori var. Şundan bir qatarda yana sidi xədəvçi dori var. Mən şu Ağmaqda preparatların içi de asasi rezerpi hesablanan. Xop. Ve şu sebepten rezerpin cidat ki mükemmelde hipotensif doğru sıfatında tavsiye edilmiş mümkün. Rezerpiden taşkar yana başka doğrular var. Çünkü yakın. Onlardan bittisi klofilin doğrusu. Sintetik doğru bu. Klofilin. Ozan təsiri boyunca rezerpinin anca küçülük. Təsir etik mexanizmi rezerpinə yaxın duradı. Ulan pinçləndirədi. Ondan təşqarı qan tamır xərəkət mərkəzindən impulsdan çıxışını torbizləyirdi. Kəmpir impuls çıxarədi. Bu deyən söz qan tamır devamlıqa qovatka impulsda çalı kəməyədi. Tulafiyyəni ozan hipotensiv təsiri boyunca rezerpindən küçülük rahatsızlayan boladı. Köpçülük hipotensiv doğru maddelerin təsiri səbəbəsi üçün ki, bu məsəkilə filin təsiri yaş yüzəyə çıxadı. Bunun hem təsiri görəm nəqə tez bulmuyordu, çəkin əsdə bölədi, uzaq davam etədi. Bir tək həmçiliği var, əgər preparatının verişi toxtatılsə birdən, yenə o şey qan basın birdən qotarılırdı. Öz qaldıngı xaləgə kələdi, qotarılıqən xaləgə kələşi mümkün. Çünki şu, klofilin veriləgəndə məşələdəgən xüsülməgən xadətdə bu məsələgə üçün klofilini sikin əsdə dözəsini kəmiyyətdir bu arış gərək. Klofilin məşələ gipertənik basım qatda qotarılıqəndə nəkəgən xopli şəkilləri varır gipertənik əsəlik. Bu şəlilin qopra təbcəyə etilədi. Başqa preparatlarımdan bu yəm Bərabar verilişi mümkün. Bundan təşqəri, mən şu mərkəzi nerv sistemə qə təsir etib qan tamırını kəngə etdirilən doğrulda yenə bir də doğru kirədi. Uxlatıcılədən təşqəri, lezirpindən təşqəri, klofilindən təşqəri. Magni sülfət. 20% eritməsi ampulda çıxarılardı. Mən şu eritməsi İki təsir gəyə gəl. Mərkəzi nerv sistemini dişləndirədi. O da məşə tranquilizatör gəyə oxşab təsir qorsatədi. Uzağa nümara versə, hatta ki, uyku xalatı gəyə oxşayan xalatdan gelişim olub. Narkoz xalatı gəyə oxşayan xalat gelişim olub. Yəki, bu xalatı gəçə barış gələyəməz. Dişləndirədi, bu bir. İkincidən, periferik təsiri var. Qan tamır devarı dək və sildir, muskullərə doğrudan doğru miyotrop təsir göstərdi. Həm ulanı boşaşdırdı. Miyotrop təsir. Mənə üçün, uşbu preparatam çəkinq müqəsdə işlədilədi, samarası yaxşı preparat qısaplanadı. Hipertaniya kəsəlliqinə birinci, köpünki, ikinci, üçüncü başqıcı təvsiyə edilmişim. Ana bu demək, mərkəzi nerv sistemə qə təsir edib, qan tamırlarını kəngə etirədiqən, xəm qan basımı çürədiqən doğrudur. İndi ikinci məruş təsirin bu işi, ikinci qoruq bu, periferik nerv sistemə qə təsir etib üçülə. Periferik nerv sistemə qə təsir etib üçülə. Bunlar doğrusu da bize aldığında maruzatı gəpirib ötkəridik. Uşbu doğru vasitələ şunlar təsir gəyək ki, bələ vegetativ innervasiyaya təsir kursatədə.
yoki qon tomir devoridagi sildon muskullarini innervatsiyasiga, vegetativ nervlarga ta'sir ko'rsatadi. O'sha nervlardan kelayotgan impulsni sildon muskuliga o'tishini to'xtatadi. Markazdan kelayotgan qon tomirini qisqartiradigan impulslarni bular sindiradi. Ularga to'sqinlik qiladi. Shuning uchun bularni periferik ta'sirga ega bo'lgan dorilar deydi. Bularga kiradi, misol uchun, ganglia blokatorlar, adrenal blokatorlar, ham simpatolitiklar. Uchta guruh dori kiradi asosan. Xo'p, ganglia blokatorlar nimadir bular? O'zi nomini ko'rsatib turibdi. Gangliyani bloklaydi degan so'z, ganglia blokatorlar. Qanaqa ganglia to'g'risida gap ketyapti bu yerda? Vegetativ nervdan gangliyasi. Mana hozir masalaga doskada yana eslatib o'taman, chizib. Ana bizdek parasimpatik nerv. Mana bu simpatik nerv. Mana bu qon tomir devori, devoridagi sildon muskul. Chunki sildon muskul ham oladi vegetativ nervdan, parasimpatik nervdan innervatsiya oladi, ham simpatikdan. Lekin ko'proq bo'ysunadi dedim men. Hali to'g'risida simpatik nervga bo'lgan nimasi, simpatik nervdan ta'sir kuchliroq dedim. Shu ikkita nervni dan dedim, ikkalasi ham dedim. Eferin hisoblanadi yoki markazdan qochuvchi nervlar hisoblanadi. Markazdan kelayotgan impulslar bu nervlar markaz tomonidan kelib shu haligi aytilgan sildon muskullarga boradi, organlarga boradi degandik. Aytilganida parasimpatik nerv ham simpatik nerv ham o'zini yo'lida tugunchasi bor. Buni gangliy deydi degandik. Bu gangliylar, bu tugunchalar nerv hujayrasidan tashkil topgan. Nerv hujayralari yig'ilgan joy tugunchi hosil qiladi. Mana shuni gangliya deydik yoki vegetativ gangliya ham deydim uni. Gangliya blokatorlar nima qiladi yoki ularni en xolina litiklar ham deydi. En xolina litiklar. Yoki gangliya blokatorlar. Bular mana shu parasimpatik nervni, ham simpatik nervni gangliyadan oldingi qismidan oxiridan impulsni gangliyaga o'tishini to'xtatadi. Shotta to'sadi. Shu impulslarni. Nimani hisobiga? Gangliyadagi xolina reseptorlar yoki N xolina reseptorlar. Bular mana shu preparatdan gangliya blokatorlar bloklaydi. N xolina reseptoriga o'tirib oladi-da impulsning o'tishiga yo'l qo'ymaydi. Depolarizatsiya chaqirmaydi bu impulslar. Yoki asetilxolin ta'siri xolin reseptoriga, mediator asetilxolin ta'siri xolin reseptoriga bo'lmaydi. Bu degan so'z impuls shu yerda to'xtaydi. Impuls to'xtadimi, demak, sildiq muskul impuls bo'lmagandan keyin o'z tonusini, taranglikini yo'qotadi, bo'shashadi, ham qon tomirlar kengayadi. Shu sababdan qon bosim tushadi. Mana shu ganglia blokatorlarni ta'sir etish asosiy mexanizmi. Soddaroq mexanizm. Chuqurroq mexanizm ancha murakkab endi. Demak, ganglia blokatorlar qon tomir markazidan kelayotgan impulslarni shu gangliyada to'xtatadi. Bloklaydi. Mana shu uchun qon tomirlar kengayadi. Shu sababdan bular gangliya blokatorlar deydi. Endi savol tug'iladi. Xo'p, ushbu preparatlar impuls o'tishini ham parasimpatik nerv gangliyasi to'xtatadi, ham simpatik nerv gangliyasi to'xtatadi. Nima uchun qon tomirlar kengayadi? Umuman olganda kengayish kerak emas edi, chunki bu ikkita nerv bir-biriga qarama-qarshi effekt beradi-ku. Masalan, parasimpatikdan kelayotgan impulslar qon
impulsda qon tomiri kenga erkin getiradi. Har simpatikni kelayotgan toraytiradi. Shu ikki nervni ta'sir bo'g'ilsa, qon tomir o'zgarish kerak emas u. Bu ma'noda. Men boya aytdim. Simpatik nervni ta'siri dedim, qon tomirda kuchliroq dedim. Mana shuning sababi shuning uchun simpatik nerv ganglyasida bo'lgani uchun impuls kelishi to'xtagani uchun qon tomirga kengayadi. Mana shu qon tomirni kengaytirish ta'siri ganglya bilan keltiriladi. Tez namoyon bo'ladi. Tez yuzaga chiqadi. Hamma qon tomirga kengayadi. Bunda shu sababdan qon bosimi yaxshigina tushadi. Mana shu qon bosimi tushishi ham osha qon tomir tomirdagi bo'lgan qon bosimiga bog'liq. Agar qon bosimi bir miqdorda bo'lsa, normada bo'lsa, qon bosimi tushishi bo'ladi, pasayishi uncha bo'lmaydi. Agar shu qon tomirdagi qon bosimi ko'tarilgan bo'lsa, ayniqsa yuqori darajada ko'tarilgan bo'lsa, 200-220 gipertonik kriz deydi bu holatlar, xavfli holat bu. Mana shunda o'sha qon bosimi tez tushiradi. Qon bosim tez tushadi. Mana shuning uchun ham mana shu ishlayotgan ganglia blokatorida shunaqa ta'sir ko'rsatgani uchun ko'pchilik asosan qon bosim yuqori haddan tashqari ko'tarilib ketgan bo'lsa yoki gipertonik kriz holatida tavsiya etiladi. Chunki gipertonik kriz paytida qon bosimni tez tushirmasangiz, gipertonik kriz haliga yetilgan asoratlarni berishi mumkin. Insult degan asoratlar dedim, boya aytdim. Qon tomirlar yorilib ketish. Shular bo'lmasligi uchun tezda tushirish kerak. Shu tez tushirish maqsadida mana shu ganglia blokatorlar tavsiya etiladi. Mana tashqari. Mana shu guruhni aytayotganda men aytdim. Har xil preparatlar bor. Qisqa muddatli ta'sirga ega bo'lgan ishlarda bo'lsa, uzoq muddatga ta'sir etadigan ganglia blokatorlar preparatlar bor dedim. Gipertonik krizda asosan uzoq muddatga ta'sir etuvchi ishlatiladi. Masalan, benzokeksonik preparat, boshqalar. Qisqa muddatli, masalan, gekronik preparati. Men qon bosimi tushiradi, lekin muddat qisqa. Gekronik ko'pincha mana shu yurak operatsiyalarida katta qon tomirlarini operatsiyalarida boshqariladigan gipotoniya olish uchun beriladi, ishlatiladi. Chunki mana shu qon bosimni tushirib operatsiya qilinsa, qon tomir kesilsa yoki yurak kesilsa, qonni ketishi kam bo'ladi. Qon bosim ko'tarilgan bo'lsa, bu qon tomir operatsiya qilinmaydi, chunki qon fontan bilan uradi yurakka. Shu maqsadda boshqariladigan gipotoniya degan usul bor. Shunda ko'proq mana shu ganglia blokatorlar beriladi. Asosan gikroni ta'siri qisqa muddatli. Chunki o'sha operatsiya bo'lgandan keyin ta'siri yo'qoladi, qon bosimi o'z holiga keladi. Buni demak boshqariladigan gipotoniya holati deyiladi. Lekin mana shu uzoqroq ta'siriga ega bo'lgan preparatlar, men yana qaytarib aytaman, qon bosim haddan tashqari ko'tarilgan bo'lsa, qon bosim kasalligini, gipertoniya kasalligini 3-chi bosqichida asosan beriladi. Inyeksiya bilan. Ushbu preparatlar qon bosimni tez tushirgani uchun ortostatik kollaps berishi mumkin. Bu nima degan so'z? Qon bosim birdan tushib ketgani uchun miyani qon bilan ta'minoti buziladi, kamayadi. Yoki miyaga qon kelish kamayadi. Shuning uchun o'sha bemor eski kuchini yo'qotadi, yiqilishi mumkin. Kollaps holati deydi. Buni ortostatik kollaps deydi. Shuning uchun shu narsa bo'lmasligi uchun men ushbu preparatlarni yuborish, inyeksiya qilish faqat shu bemor yotgandagina berilishi mumkin, yuborilishi mumkin. Preparat yuborgandan keyin ham bemor taxminan 1,5 soat, 2 soat
yatgan yotishi kerak. Bu masalan hali aytilgan holat atastadagi kallaps holati yuz berishi mumkin. Mana bu demak gangina blokatorlar. Periferik ta'sirga ega bo'lgan neuroleptik, kechirasizlar, neurotrop, gipertenziv ta'siriga ega bo'lgan dorilar. Bularda tashqari adrenal blokator yoki adrenalinitiklar. Bular nima qiladi? Bular ganglik ta'siri yo'q. Bu yerda bloklamaydi bu impulslar, markaziy qonli impulslar. A bular blok deydi mana shu simpatik nervni oxirlarini yoki adrenal reseptorlarni blokdaydi. Adrenal reseptorlar nima? Bular o'sha simpatik nervni oxiridan impuls kelgandan keyin noradrenalin ishlab chiqariladi, mediator. O'sha noradrenalin postsinaptik membranani yoki adrenal reseptorlarga ta'sir ko'rsatib, impulsni o'tkazib beradi. Xo'p, adrenal blokator nima qiladi? O'sha xolinergistikni blokdaydi. Yoki mediator noradrenalin ta'sirini bular o'tkazmaydi. Chunki impuls o'tmaydi simpatik nervdan. Impuls to'siladi. Shu sababdan impuls kelmagan uchun ariga etilgan qon tomir devoridagi bo'lgan siltim mushkuli bo'shashadi. Bu degan so'z ushbu qon tomirlar kengayadi. Kengayish qon bosimi tushirishga olib keladi. Bularni adrenal blokatorlar deydi. Shundan bir qatorda simpatolitiklar ham bormi yozib qo'yib berdi. Simpatolitiklar. Bular adrenal reseptorga ta'sir ko'rsatmaydi. Asimpatik nervni oxiriga ta'sir ko'rsatadi, depoga. Yoki nur adrenalin bu yoqqa chiqishiga to'sqinlik qiladi degan so'z. Bular yoki o'sha mediatorni sintezini to'xtatadi. Deponi bo'shatadi. Mediator o'sha depoda qolmaydi. Bu degan so'z demak impuls u yoqqa o'tmaydi degan so'z. Nur adrenalin bo'lmagandan keyin, mediator bo'lmagandan keyin nima impuls o'tmaydi deya aqrida. Lekin simpatolitiklar boya aytdim bitta nojo'ya ta'siri va nojo'ya ta'siri bor. Bular mana shu depo simpatik nervni oxirida depoga mediator deposiga ta'sir ko'rsatib, o'sha mediatorlarni o'sha depodan haydaydi oldin. Yoki deponi bo'shatadi bular. O'sha mediatorlar depodan chiqqandan keyin noradrenalin adrenal reseptorlarni qo'zg'atadi. Bu degan so'z, demak impuls ko'payib, boshqa qon tomirlarni toraytiradi. Shuning uchun simpatolitiklar ta'siri boshlanadi oldin. Qon bosim qisman ko'taradi, undan keyin qon bosim tusha boshlaydi. Chunki mediator depoda qolmaydi. Shuning uchun impuls buyoqqa o'tmaydi. Shu sababdan simpatolitiklar masalan rezerpinni aytdim boyaman. Boshqa simpatolitiklar ham qon bosim haddan tashqari ko'tarilgan bo'lsa, uchinchi bosqichda bular berilmaydi. Iloji bo'lsa berish mumkin emas. Simpatolitiklarga men aytdim boya. Mana rezerpin deb men yozib qo'yibman. Sen rezerpin dedim. Men ikkita din preparat kirishi mumkin. Alfa adrenal blokatorlardan fentanilamin preparati. Adrenal blokator bular. Demak, bularni ham asosiy ta'sir effekti, samarasi qon bosimini tushiradigan ta'sir. Lekin ta'sir etish mexanizmi boshqacha. Ta'sir etgan joyi boshqacha. Shunga qarab turib, o'sha kasallikning bosqichiga qarab turib, bular ta'sir beriladi. Misol uchun ganglia blokatorlar 3-chi bosqichda berilgan bo'lsa, bular 3-chi bosqichda deyarli berilmaydi. Ganglia blokatorlar mana bu yerga keltirilgan: benzokeksoni, pirilen, dimekalin, boshqalari bor yana. Gegroni boshqalar. Bular 3-chi, asosan 3-chi. Bu yerda bular 1-chi, 2-chi holda beriladi, ko'proq beriladi. Mana bularni demak periferik ta'siriga ega bo'lgan neurotrop, gipertenziv dorilar deyiladi. Ganglia blokatorlar, simpatolitiklar ham adrenalitiklar. Endi mana shu
hali tasnifimiz bo'yicha, klassifikatsiya bo'yicha, yana keyingi guruh dedik. Miyotrop ta'siriga ega bo'lgan dorilar. İkinci guruh miyotrop ta'siriga ega bo'lgan gipotensiv dori vositalari. Bu nima degan so'z? Miyo. Bu muskul, mushak. Trop ta'sir etadigan joyi. Yoki silliq muskulga ta'sir etuvchi gipotensiv dorilar degan so'z. Bu gorkishni dorilar kiradiki, dori vositalari kiradiki. Bular bevosita to'g'ridan to'g'ri nervga ta'sir qilmasdan shu qon tomir devoridagi bo'lgan silliq muskullarga ta'sir ko'rsatadi. Ham o'shani bo'shashtiradi. Bo'shashtirish mexanizmi bu yerda mancha murakkabroq. Asosan o'sha haliga etilgan ionlarni o'tishiga to'sqinlik qiladi bular. ATF faziga ta'siri bor. Demak, bularning ta'siri to'g'ridan to'g'ri bevosita silliq muskullarni bo'shashtirish ta'siri bo'lgani uchun bularni ko'pincha miyolitiklar ham deydi. Miyolitik. Yoki miyotrop gipotensiv dorilar deydi. Lekin demak, bularni ta'sir etayotgan joyi butunlay boshqacha. Bular ham silliq muskullarni bo'shashtirib, demak, qon tomirlarini kengaytiradi, qon bosib tushadi. Keyin o'tish kerakki, bularni gipotensiv ta'siri yoki qon tomirlarni kengaytirish ta'siri hamma qon tomirlarga qaratilgan. Ular ham yaxshigina qon bosimi tushiradi. Ko'pchilik qon tomir kengaygani uchun qon bosimi yaxshigina tushadi. Qanaqa preparatlar bor guruhga kiruvchilar? Papaverin gidroxlorid, dibazol, noshpa, kellin preparatlari. Mana bu tablitsada berilgan bular hammasi. Mana. Kechirasizlar. Miyolitiklar mana. Papaverin gidroxlorid, dibazol, noshpa, kellin degan preparat bor, yana boshqa preparatlar bor. Bizga qo'shish mumkin qisman bayonmay etdim. Magniy sulfati qo'shish mumkin. Unda ham miyotrop ta'siri bor. Markaziy nerv tizimiga ta'sirdan tashqari miyotrop ta'siri bor. Yoki bevosita boshqa silliq muskullarni bilan bo'shashtiradi. Papaverin nima bu? Qanaqa preparat? To'g'ridan men gapirgandim oldingi ma'ruzalarda. Narkotik analgetiklardan gapirgandim. Qora doridan asosan ikki xil kimyoviy tuzilishga ega tuzilishli alkaloidlar bor deyilgan edi. Fenantrin gruppasiga taalluqli esa morfin gruppa. Morfin alkaloid deyilgan mesilada maskadin. Ham izokinalin tuzilishga ega bo'lgan alkaloidlar. Bularni asosiysi papaverin alkaloidi. Demak, bu ham qora doridan olinadigan alkaloid. Lekin ta'siri bo'yicha morfindan butunlay ajraladi. Kesiladi bo'lsa gapirilganda morfin asosiy farmakologik ta'siri markaziy nerv tizimasiga qaratilgan ham birinchi o'rinda turadi, uni og'riq qoldiruvchi ta'siri dedik. Undan tashqari u qisman uxlatadi, tinchlantiradi, eyforiya holatini beradi. Nafas markazini tormizlaydi, yo'tal markazini tormizlaydi deb gapirgandik. Bu ta'sirda bu preparatda yo'q. Yoki markaziy nerv tizimiga bo'lgan ta'siri deyarli yo'q bu alkaloidda. A preparati gidroxlorid preparati. A buni ta'siri asosan qaratilgan shu to'g'ridan to'g'ri bevosita silliq muskullarga, hamma silliq muskullarga. Qon tomir devoridagi silliq muskul bormi? Mada ichak sistemasidagi bo'lgan silliq muskullar bormi? Shularni hammasini bo'shashtiradi. Chunki ko'pincha bu mash papaverinni ko'pincha spazmolitiklar ham deydi. Miyolitik deydi. Miyotrop
gipertenziya dorilar ham deydi. Bari bir hammasi. Demak, bularni shu qon tomirni kengaytirib qon tomir devorida yasalgan muskullarni bo'shashtirib, qon bosimini tushiradigan ta'siri bo'lgani uchun bularni miyolitik deyish ko'proq haqiqatga yaqin turadi. Miyolitik. Xo'p. Qachon beriladi bular? Bularni ta'siri shundayki, bular o'sha gipertoniya kasalligini hamma bosqichda berilishi mumkin. Birinchi bosqichimi, ikkinchimi, uchinchimi? Gipertoniya krizida ham berilishi mumkin bular. Aynasa inyeksiya holida yoki venaga yuborish mumkin. Bunda qon bosim tez tushadi. Yaxshigina tushadi. Boshqa aytganda bu miyolitiklar, miyotropasiyaga bu gipertizm dorilar ancha universal hisoblanadi. Ta'sir farmakolog ta'siri, ta'sir etish doirasi, ishlatish doirasi bilan juda keng. Shuning uchun ham ushbu preparatlar juda ham keng miqyosda tavsiya etiladi, beriladi. Tabletka holida, parashok holida, inyeksiya holida agar qon bosimi ko'tarilgan bo'lsa, haddan tashqari inyeksiya ko'tariladi. Lekin qon bosimi uncha ko'tarilmagan bo'lsa, tabletka holida berish yoki parashok holida berish. Boshqa dorilar bilan bular aralashtirib beriladi, kombinatsiya qilinadi. Ombaxta preparatlari ko'p. Aytmoqchimanki, miyotrop gipertenziya dorilar o'zida ishlatilishi bo'yicha bular haligi markaziy nerv tizimiga ta'sir etuvchi dorilarga yaqin turadi ishlatilishi bo'yicha. Lekin bularni bitta katta kamchiligi bor. Miyotrop ta'sirli preparatlar. Bularni ta'siri simptomatik ta'sir hisoblanadi. Bu nima degan so'z? Bular ta'sirida o'sha kasallikni faqat simptomi yo'qotiladi, simptomi, belgisi, alomati yo'qotiladi. Lekin kasallik qoladi organizmda. Men boya aytdim, mavzuni boshlanishida gipertoniya kasalligining kelib chiqishi dedim, asosan dedim. Eshilada bo'lsa, bu asab sistemasini buzilishi dedim. Emotsional holatlar dedim. Bu yerda asosiy sababi, bu yerda asosiy sabab. Shu sabab kasallik keltirib chiqaradi. Kasallikning alomati bu qon bosimi ko'tarilishi dedim. Bular demak o'sha kasallikni sababiga ta'sir qilmaydi. Ta'sir qiladi faqat belgisiga. Shu belgisini alomatini yo'qotadi xolos. Shuning uchun bularda ta'siri simptomatik ta'sir desa bo'ladi. Bularni ta'siri radikal emas. Simptomatik ta'sir. O'zini ta'siri bo'yicha dibazol deb papaveringga qaraganda ancha yumshoqroq ta'sir. Ayrim bemorlar shu dibazolni yaxshi ko'radi, chunki shu dibazol ko'proq qon bosimiga ta'sir ko'rsatib, qon bosimni yaxshi tushiradi. Bir xil bemorlar papaverin ta'sirida yaxshi davolanadi. Noshpa bo'lsa, noshpa ko'proq majlis spazmdan ketadigan holatlarda. Oshqozon ichak sistemasi sildiq mushkullari spazmdan boradigan og'riqlarda. Yara kasalligi bilan bog'liq bo'lgan og'riqlarda, oshqozon miya 12 barmoqli ichak kasalligi spazm bo'ladi. Mana shunda ko'proq qo'l keladi. Qon bosimiga ham ta'siri bor, lekin papaveringa nisbatan, dibazolga nisbatan uncha kamroq. Mana endi haligi aytilgan tasnif bo'yicha 3-chi guruh diuretiklar. Diuretiklar yoki peshob haydovchi dorilar.
tetiklerini peşap haydovchi dorilarini biz keyingi galda o'tamiz. Bu to'g'rida kengroq ma'lumot beriladi. Lekin shunga qaramasdan hozir gapni o'tishim kerak chunki mashu diuretiklar guruhiga kiradigan ayrim dorilar ko'pincha shu qon bosimini tushirish maqsadida berib tavsiya etiladi. Ayniqsa mashu guruhdan ko'proq ishlatiladigani, mashu maqsadda ishlatiladigan bu gipotiazid yoki dixlatiazid preparati. Bu o'zini ta'sir mexanizmi bo'yicha kiradi, saloretik, diuretiklar kiradi. Yaxshigina sedik haydaydi. Mexanizm to'g'risida biz keyinroq gaplashamiz, to'g'risida. Asosiy ta'sir farmakologik effekti samarasi shundan iboratki, organizmda suv yig'ilib qolsa, qolgan bo'lsa, masalan, buyrak kasalligi tufayli yoki yurak xastaligi tufayli shishlar paydo bo'lgan bo'lsa organizmda, oyoqlarida, qo'llarida, boshqa joylarda, gipotenziya va gipotiazid ta'sirida mana shu sigdini ajralishi ko'payadi ham o'sha shishlar sekin-sekin yo'qoladi. Mana shuning uchun shu siydik ajralishi ko'paygani uchun siydik ko'p miqdorda chiqqani uchun qonni tarkibi qon tomirini tomirdagi bo'lgan qonni hajmi kamayadi. Qon hajmi kamayadi. Umumiy hajmi qonni umumiy hajmi organizmdagi qonni umumiy hajmi kamayadi. Chunki ko'p suyuqlar chiqarib yuboradi bu. Gipotiazid. Shuning natijasida qon tomirining devorasini qarshiligi, qonga bo'lgan qarshiligi, o'sha bosimga bo'lgan qarshiligi kamayadi. Mana shuning hisobiga qon bosim tushadi. Mana shuning uchun ham bu preparatni gipo deyapti. Qon bosimini kamaytiradi degan so'z. Tiazid gruppasi kimyo tuzilishi bo'yicha. Yana boshqa preparatlar bor. Cheklometiazid bor, undan kuchliroq. Lekin gipotiazid ko'proq ishlatiladi, chunki cheklometiazid juda ancha kuchli dori. U kamroq ishlatiladi. Mana shu demak, gipertoniya kasalligi ayniqsa shu buyrak kasalligi bilan bog'liq bo'lgan bo'lsa yoki bog'liq bo'lmasa ham yurak kasalligi bilan bog'liq bo'lgan bo'lsa qon bosimi ko'tarilgan bo'lsa mana shu boshqa qon bosimi tushiradigan dorilar bilan birga berilishi mumkin. Ayrim hollarda ayniqsa shu gipertoniya kasalligini boshlanqich davrida boshqa preparatlar berilmaydida, masalan, ezerpin, papaverin berilmaydida yoki klofelin. Faqat shu gipotenziv ta'sirli gipotiazid beriladi. Esma shamanki, kasallikdan boshlanishda ko'pincha mana shu gipotiazid qo'l keladi. U shart emas qon tomirlardan chekinga yetirib olib qon bosib tushish. Yo'q. O'sha qonni hajmini kamaytiring. Agar o'sha ayniqsa nima bo'lgan bo'lsa, suv yig'ilgan bo'lsa, boshqa bo'lsa, mana shunda bu preparat juda ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Keyingi bosqichlarida gipotiazidan boshqa preparatlarni berish mumkin. Neyrotrop ta'siriga ega bo'lgan boshqalar. Bundan tashqari yana ishlatilishi mumkin lazikis, prasimid preparati. Lazikisdan boshqa bir yaxshi tomoni bor. U preparatni to'g'ridan to'g'ri bevosita qonga yuborish mumkin. Ta'siri tez yuzaga chiqadi. Sedik haydaydigan ta'siri. Shundan bir qatorda qon bosimi ham tushiradi.
Lekin gipotiyazdiga qaraganda bu ta'sir qisqa muddatliroq. Mana bu demak gipotensiv ta'sirli diuretik guruhi deyiladi. Ham oxirgi guruh haligi tasnifimiz bo'yicha bu renin angiotensin tizimiga ta'sir etuvchi yoki renin angiotensin tizimiga qarshi ta'sir ko'rsatuvchi dorilar degan so'z. Men boya aytdim. Renin fermenti dedim. Buyrakni ayrim hujayralaridan ishlab chiqariladi. Mana shu ferment alfa 2 qondagi bo'lgan alfa 2 globulindan angiotensin ajraladi. Shu ta'sirining ta'siridir. Alfa 2 globulindan angiotensin 1 dekapeptid bu o'zining tuzilishi bo'yicha angiotensin ajraladi. Angiya bu qon tomir tenzin tonus yoki qon tomir tonusini oshiradigan ma'noni bildiradi bu nomi. Lekin bu angiotensin aktiv emas, faol emas. Lekin o'pka qon tomirining devoridagi bo'lgan hujayralardan mana shu ferment yo'g'ishgan modda bor. O'sha modda shu angiotensinni birdan ikkiga o'tkazadi. Yoki angiotensin nofaol bo'lmagan angiotensin birni faol bo'lgan angiotensin ikkiga o'tkazadi. Bu oktapeptid. Mana shu angiotensin 2 qon tomir sildiq mushkullarini qisqartiradi. Yoki qon tomir devorining tonusini oshiradi. Degan edim. Gapirilgan to'g'risida. Endi shunday preparatlar borki, mana shu angiotensin ta'sirini yo'qotadi. Shuning uchun ular anti-angiotensin ta'sirli dorilar, gipotensiv dorilar deydi. Bu qanaqa ta'sir ko'rsatadi? Bular asosan haligi angiotensin 1 ni angiotensin 2 ga o'tkazadigan fermentni bular bloklaydi. Yoki faol bo'lmagan angiotensin 1 ni faol bo'lgan angiotensin 2 ga o'tishi bo'lmaydi, to'xtaydi. O'sha haligi aytilgan fermentning bloklanishi hisobiga shu preparatga ta'sir etadi. Angiotensin demak ikki bo'lmagani uchun haligi qon tomirlarini tonusi pasayadi, qon tomirda kengayadi, qon bosimi tushadi. Yoki shu qon tomir tonusini boshqarishda qatnashayotgan yana bir tizimni mash preparatlar ishdan chiqaradi degan so'z. Eseriyada bo'lsa qon tomirning tonusi simpatik nervga bog'liq dedik. Xo'p, vazopressing gormoniga bog'liq dedik. Uchinchisi nima aytdim? Mana shu angiotensin rezin sistemasi. Mana shu sistema, mana shu tizim, mana shu dorilar boshqarilishda qatnashishi yo'l qo'ymaydi. Angiotensin 1 ni 2 ga o'tishga to'sqinlik qiladi. Fermentni bloklash hisobiga. Bunga misol qilib bitta preparat keltirishimiz mumkin, bu captopril preparati. Mash captopril preparati haligi aytilgan konvertirilgan fermentni faolligini bloklaydi. Shuning uchun angiotensin 1 2 o'tmaydi ham qon bosimida qon tomir kengayib qon bosimi tushadi.
Mana shu preparat Captopril. Asosan buyrak kasalligidan kelib chiqqan. Gipertoniya kasalligida. Gipertoniya holatda yosh qul keladi. Ma'lumki, mana shu buyrak xastaligi bilan bog'liq bo'lgan gipertoniya kasalligi ancha xavfli hisoblanadi. Chunki yomon sifatli gipertoniya kasalligi ham deydi mana. Zlakastvennaya forma deydi. Bu gipertoniyani bu turi avvalgi etilgan preparatlar ta'sirida hech ham o'zgarmaydi. Yoki neyrotrop ta'siriga ega bo'lgan preparatlar unga ta'sir qilmaydi bu shaklda. Buyrak bilan bog'liq bo'lgan gipertoniyada. Samara bermaydi ular. Lekin mana bu preparat samarasi yaxshi. Chunki bu o'sha buyrak bilan bog'liq bo'lgan ferment etdim va renin dedim. Buyrakda hosil bo'ladi dedim. O'sha reninni ta'sirini bular to'xtatadi degan so'z. O'sha buyrak kasalligidagi buyrak xastaligida mana shu renin ko'p ishlab chiqariladi. Shuning uchun angiotensin 2 ko'proq hosil bo'ladi. Shuning uchun angiotensin ko'paygani uchun qon tomirlar torayib, qon bosimi ko'tariladi. Hali etilgan neyrotrop ta'sirli preparatni bu yerda effekt bermaydi. Shu reninni ta'sirini bo'g'adigan, angiotensin ta'sirini bo'g'adigan preparatlar bu yerda yaxshi effekt beradi. Shuning uchun Captopril mana shu buyrak bilan bog'liq bo'lgan gipertoniya kasalligida keng miqyosda tavsiya etiladi. Endi sizlardan demak biz ko'rib chiqdik, neyrotrop ta'siriga ega bo'lgan, gemiotrop ta'siriga ega bo'lgan, ham diuretik ta'siriga ega bo'lgan gipertensiv dorilar ham angiotensin ta'siriga ega bo'lgan gipertensiv nimalarni ko'rib chiqdik, preparatlarni ko'rib chiqdik. Endi agar yakunlamoqchi bo'lsak, hozirgi paytda mana shu gipertoniya kasalligiga duchor bo'lgan bemorlarni davolashda mana shu etilgan preparatlar deyarli hammasi tavsiya etilishi kerak iloji boricha. Birinchi o'rinda turadi markaziy nerv sistemaga ta'sir etuvchilar, kasallikni keltirib chiqadigan sababni yo'qotuvchilar. Bu yettinchi asosan ezirpen, klofelin, tinchlantiruvchi dorilar. Shundan tashqari berilishi mumkin omiqda preparatlar sifatida miyotrop dorilar, masalan papaverin yoki depasov berilishi mumkin etdimman. Sidihay deydigan gipotiazid ko'pincha yoki klofamid preparati. Shundan bir qatorda Captopril ham berilishi mumkin. Mana shunaqa omiqda preparatlar hozirgi paytda bor. Man bilan etdim Adelfan preparati dedim. Adelfan preparati esingizda bo'lsa, tashkil topadi rezerpin bor tarkibida. Digidro alazin bor, digidrolazin bor preparat simpatolitik ham dixlatiazid bor. Boya etdim. Adelfan ezidriks bor, kaliy bilan beriladi, kaliy preparati. Chunki gipotiazid kaliy miqdorini kamaytiradi. Shuning uchun shu bo'lmasligi uchun kaliy qo'shilgan. Brinerdin dedim, rezerpin, digidroergotikristin ham klofamid dedim. Depressin, uning tarkibida ham bor rezerpin, uxlatuvchi dorilar, depasol. Aytmoqchimanki, hozirgi paytda shu bemorlarni davolashda mana shu etilgan dorilarni ta'sir mexanizmini bilgan holda kasallikni sababiga ham uni kechishiga qarab turib, bosqichiga qarab turib, mana shu dorilarni mexanizm ta'sir etish mexanizmini bilib turib, juda yaxshi davo ko'rsatish mumkin. Umuman olganda hozirgi paytda gipertoniya kasalligini davolash mana shu preparatni olib boriladi, ham mana shu preparatlar samarasi juda ham yaxshi desa bo'ladi. Faqat bu preparatlarni qanday berish kerak, qaysi holda berishni kerakligini bilish kerak. Shundan biz mo'ljallangan mavzuni tugatamiz. Savollaringiz bo'lsa, bizning kafedramizga murojaat qilinglar.